Anası farzandiz kasal bosa ona hiç çam çıdap duramaydı ki. Oğlum da hiç narsı kime yaptı olam için. Yordan biriyler Allah için. Yordan bir ama gelir dua kılıyla. Oğlum ya Allah için yordan biriyler. Onu hikmet çıdap duramaydı. Loyihalarimizni qo'llab-quvvatlash uchun like bosib qo'ying. Siz bosgan like sabab boshqalar ham ko'rishi mumkin. Yaxshilikni ulashish uni qilgan bilan barobardir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli bizni Hadiya TV va Iymon TV kanalini kuzatuvchilari, bizlarni vatanda chet elda kuzatayotgan barcha aka-uka opa-singil birodarlar, bizlar mana bugungi ziyoratimiz O'sh viloyati Qorasuv rayoniga qarashli Qizil qishloq Ya'ni do'stlikda yashovchi bir xonadonga bo'ldi. Bu xonadonda Madrahimov Maqsudbek birodarimiz mana 5 yildan beri gemodializ olib Rossiyada hozir hayot kechirib kelyapti. Ya'ni haftada 3 marta gemodializ olib kun kechirib kelyapti. Oxirgi paytlarda juda qiynalib ketganligidan, bu oilani sharoiti yo'qligidan bizlarga murojaat qilishga majbur bo'ldi. Mana shu oilani hozir mana shu Maqsudbek birodarimiz onasi o'tiribdi. Onasi hozir sizlarga ana shu farzandlari haqida gapirib beradi. Necha yildan beri bunday bo'lib kasallikni ilashtirib olgan, hozir qanday kun kechirishyapti, nima harakatlar bo'lyapti, xalqqa nima deb murojaat qilgan bo'lardingiz opa? Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum aziz birodarlar. Meni o'g'lim Madrahim Maqsudbek 1985 yılda tug'ilgan. Rossiyaning Vladivostok shahrida ko'kkisdan og'rib pochkasi ishlamay qoldi. Necha yil bo'ldi bunga opa? 5 yil bo'ldi. 5 yildan o'tdi. Juda og'ir. Bora-bora bolam og'irlashib, dializdan haftada 3 marta dializ oladi. Og'irlashib qolyapti. Shunga men mana shunday hadiya fondi borligini eshitib keldim. Rossiyada o'zim ishladim. Kelib hozir mana shu fondga murojaat qilib yordam berishlarini so'radim. O'g'lim borgan sari dializ olib zaiflashib ancha ahvoli og'irlashib qolyapti borgan sari. Yaxshi insonlar, nihoyatda saxovatli insonlar borligini eshitib shularga murojaat qildim. Inson hech qachon kasal bo'lmasin ekan. Ayniqsa farzandingiz kasal bo'lsa, ona hech ham chidab tura olmaydi-ku. Alloh sabr bersin opa. İltimos qilib shulardan iltimos qilib avvalo xudo Allohim shuni sinovlarni berganiga shukr farzandimga. Lekin farzandingiz oldingizda og'rib, lekin ona ilohsiz bo'lib qolsa nihoyatda o'zingizni hech narsaga qo'lingizdan kelmasligini bilib nihoyatda afsuslanarkansiz, lekin mana shunaqa muruvvatli saxovatli insonlarni borligini eshitib men ham murojaat qildim shularga. Avvalo xudo. Nechta farzandi bor opa? Farzandim ikkita bolasi bor, bir o'g'il bir qiz. Ayoli hozir ayoli ikkita bolasi bilan Rossiyada kvartirada turishadi. Kvartiraga to'lab keldim. Hozir tirikchilik qila olmaydi bola, yotadi. Yo'q, yotadi. Gemodializ oladi, yotadi. Kim hozir tirikchilik qilyapti u yerda? Yerda hozir oldim men o'sha bolasi kichkina edi, qizi. U qizi juda kattaroq bo'lgandan keyin ayoli hozir ishlab hozir kvartiralarga pul to'lab ishlab turibdi. Ha, ayoli ishlayapti hozir. Men bu yoqqa mana shu fondlar, mana shunaqa yordam, hadiya fondlar borligini eshitib keldim. Biz Rossiyada murojaat qildik. Birinchi guruhga
nimasi berdi nogironi degan. Lekin nima qildik, gaplashdik o'sha nimalari bilan, vrachlari bilan, lekin ulardan hozir o'chirtirib turib qo'yilgan bu yerda. O'chirga turgan, lekin o'chir 5 yildan beri kelmayapti. 5 yildan beri kelmayapti. Shunga o'lim borgan sari chidamay qolyapti. Ashinga keldim men. Ash kelinim hozir ishlab turibdi. Kvartira tublash kerak. Oziq-ovqat. Bolalar bor. Ashin uchun kelib shularga murojaat qildim. Murovatli, sahobatli insonlar ko'p ekan. İltimos, Alloh uchun yordam beringlar. Hiç kaysa ona yığlamasın, bulam demesin, hiç kaçar, hiç kaçar demesin. Kolumda hiç narsa kimi yaptı bulam için, yordam beringlar Alloh uchun. Yordam beromaganlar duo qilinglar. Bulam ya Alloh uchun yordam beringlar. Ona yığlamasın. Chidab turolmayman 5 yildan beri. Yemadi solat yuzim oldida. Farzandim chola o'lik bo'lib yotsa. Chidolmaydi-ku ona. Alloh sabr bersin opa. Alloh shifo bersin. Endi shularni eshitib keldim. Mana inshaalloh yig'lamang opa inshaalloh. Alloh taoloning qo'lida har bir narsa. Alloh taolo shifo beraman desa hech narsa emas. Mana ko'rib turibsizlar azizlar, mana shu onamizni farzandi ko'zini oldi so'nib boryapti hozir. Hozir ana shu Maqsudbek birodarimiz o'zi ham gapiradi, bola chaqalari gapiradi, ularni ham ko'rasizlar. Birodarlar, biz hozir qanday bir ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa ekranga qoldiramiz, telefon raqamlar qoldiramiz, karta nomerlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qilib ma'lumot olishlar mumkin. Allohning yo'lida shu bola uchun yordam berishingizni iltimos qilib qolamiz. Alloh subhanahu va taolo aytganki, qaysi bir musulmon odam bir yaxshilik qiladigan bo'lsa, Alloh taolo uni 700 barobargacha qaytaraman degan va'dasi bor. Kimki bir hayotga, jonga hayot ato etadigan bo'lsa, Alloh taolo ana shu insonga ikki dunyo baxt saodatini beradi. Ya'ni butun dunyodagi insonlarga hayot ato etib deganlar. Shu oyatlarga, hadislarga muvofiq mana shu oila uchun yordam berishlarini iltimos qilib qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.
Assalomu alaykum aziz mu'min musulmonlar, aka-uka, opa singillar. Bugun biz shu kuyovimga yordam so'rab chiqyapmiz. Allohning yo'lida duo qilinglar. Duoinglar ijobat bo'lib, shu kuyovim ham yaxshi bo'lib qolsin, ikki bolam ham baxtiga sog' bo'lsin. Allohdan yordam berishinglarda, Allohning yo'lida yordam berishinglarda, duo qilishinglarda so'rayman. Assalomu alaykum, muslimon birodar aka-ukalar. Nimaydi? Ismim Madrahim Maqsud Mamasaliyevich, 1985-yil, 23-sentyabrda tug'ilganman. 2016-yilda mart oyidan beri shu glomonefrit, shu pochka kasalligi, buyrak kurishi kasalligi bilan og'rib kelyapman. Shuning uchun haftasiga 3 marta dializga qatnayman. Ozib ketyapman. Nafas ololmayman, kechalar uxlolmayman, ayollarim ishib ketyapti, atyoka bo'lyapti, hamma yo'q. Iltimos, sizlardan yordam berishinglarni so'rayman. Hozir 2 ta bolaliman, oilam bor. Kvartirada yashaymiz. Iltimos, aka-uka, opa singillar, yordam beringlar. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Qilgan ehsoninglar Alloh dargohida qabul qilsin ilohim. Shu operasi Hindistonda bo'lar ekan, shuning uchun katta pul kerak ekan shunga. Shunga shuning uchun murojaat qilib chiqyapman sizlardan. Iltimos yordam beringlar. Assalomu alaykum muammo musulmonlar. Iltimos drama yaxshi bo'lib bo'lsin dedim. Allohning yo'lida duo qilib turinglar. Pensiya oladigan, olgan pensiyam oyligimiz 7000, 17000 kvartiraga to'laymiz. Bolalarim maktabga boradi, 2 ta bolam bor, oilaliman. Bir o'g'il bir qizim, qizim deysatga chiqadi, o'g'lim maktabga boradi, o'g'lim birinchi sinfga boradi maktabga. Opa-inam qari ishlashmaydi. Mana qo'llarim, mana dializdan keyin qo'llarim ishib ketdi, og'riydi, zirqirab og'riydi hamma yo'qlarim. Qo'llarim ishib ketgan mana, oyoqlarim ishib ketgan atyoka bo'lib. Birozi yurolmayman, charchab qolaman, xonsirayman. Boshim og'riydi, har kuni tablet ichaman. Mana uni spravka mana oldi. Nimadan bergan? Osha dializdan bergan, osha nefrolayn dializni sentrdan Irina Viktorovna Grezdova degan vrach, nefrolog, glavrach. Osha bu analizlarim qog'ozlari bular. Analizlar topshirganman. Gemoglobinim tushib ketgan, gemoglobinim past, kreatinlarim ko'tarilib ketgan. Ashlarga endi doriga darmonga ham pul kerak. Dori olishim kerak. Mashinga sizlardan Alloh